tirikchilik o'tib turibdi allohga shukur hukmdorim bizni xonim ijodi shu yerda to'plangan suv bilan mayda chuyda narsalarni yuvadi buloqqa borishiga ham hojat qolmaydi nechta bolangiz bor sultonim beshta bolam bor bir do'stimiz vafot etgach uning bolasini ham oldik beshta bolamiz bor osiyoxonim bizni bolalarni bu yoqqa chiqar mana man buni ham olib ket qani kelinglar kelkl sen ham kele buyoqa o'tir ha barakalla ko'z tegmasin ko'z tegmasin isming nima o'g'lim abdulla aziz o oh, ko'z tegmasin amakimning ismi ko'z tegmasin iso fandining nomini temir yo'l uchun xayriya qilganlar ro'yxatida ko'rdim bir ziyorat qilaylik oh, dedim alloh rozi bo'lsin sultonim qanidi yanada ko'proq bera olsak siz islom olami uchun kechayu kunduz mehnat qilib ter to'kar ekansiz musulmonlar tinchligi uchun doim oyoqda tik ekansiz biz qilgan ish arzimas yordam alloh rozi bo'lsin <sighs> isa afanda aytmoqchimanki shu temir yo'l bitgach oilangiz bilan birga sizni hajga jo'natsak sultonim xayriyaga bergan pulim bir kunlik ish haqqim hijozga borishim uchun yetadimi yetib ortib qoladi isa afanda keling sizga bir rivoyat aytib beray. bobo kalonim fotih sulton mehmedxon Fatih jome masjidini qurdirar ekan ishchilarni to'plab shunday deydi bu mening xayriyam o'zimning shaxsiy boyligimdan qurdiryapman hech qanday ehson qabul qilinmaydi bir ko'zi suv bo'lsa ham alloh ajrini bersin Amin. albatta kun issiq ishchilar charchagan hammasining tomog'i qaqrab ketgan bir keksa ona ularga bir ko'zi qatiq bergan fotiq sulton mehmetxon tongda uyg'onib masjidga borgan ishchilarni to'plab kim ehson oldi deya so'raydi ishchilardan biri boshi egik holda oldinga chiqibdi men oldim hukmdorim debdi kun juda issiq edi tomog'im qurib ketdi keksa bir onaxon bir ko'zida qatiq berdi men ichib oldim debdi hukmdor tabassum qilibdi men buni kecha tushimda ko'rdim bolam debdi kecha tushimda ko'rdim savob tarozisining bir pallasida fotih masjidi boshqa pallasida bir ko'zi qatiq baravar turardi debdi yo qudratingdan inchinun isa afandi allohning tarozisida miqdor muhim emas asosiysi ko'ngildagi samimiyat allohga omonat bo'ling Amin. omin allohga amanat bo'ling qani ketdik turinglar bolalar turinglar